86'dan baraka bo'ldi. O'kizlarimiz 8 ta o'kiz bir joyda baraka bo'ldi, uni ketdi. G'anisher akani, Bobur akani o'kizlari. Ha, chona ketdi. Qanchaga baraka bo'ldi? Aka 66. Ana baraka bo'lgan joydan. Ikkalasi ikkita qorani bir joyda 27 million so'm, 27.5 so'rab turishdi. Endi keyingi ikkinchi videomiz, aytib o'tganimizdek qisqa va chiroyli videolarni olishda davom etyapmiz. Boqma o'kizlar bo'ladi. Orqada ko'rib turganingiz boqma o'kizlar videosi olish jarayonida turibmiz. 2023 yil 1 iyul İyul oyining 1-chi mol bozori haftani shanba kuni Surxondaryo viloyati Muzrobot tumanidan chorva mollarida videosini ko'rsatib o'tib ketyapmiz do'stlar. Sog'in sigirlarda videosini ko'rsatdik. Endi navbat boqma o'kizlarga. Boqma o'kizlar ham kelyapti. Birin-ketin tadbirimiz borligi uchun qisqa-qisqa chiroyli videolarni olamizda iloji boricha kamroq bo'lsa ham sifatli video olamiz. Kanalda mehmonlar obuna qo'yasiz. Videolar yoqsa like bosish esdan chiqmasin. Do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlab turishning birdan-bir yo'li faqat like bosish. Olindimi, sotilyaptimi? Sotiladi. Do'stlar, birinchi mana boqma o'qichalarni qulay variantlardan chiqarib boshladik. 11 million so'm baho qo'yilyapti o'qichamizga. 8.5-8 million so'm savdolari bo'lyapti o'qichani. Biri 15 bo'ylari bor. Farqonni kaltaroq ushlaysiz. Bo'lmasa hammani tepib taylaydi hozir. Mana o'kiz va shpachka. Zo. Tiyormagan hali. Tiyormagan buzoq o'kizcha. Ko'rsatib boshladik. Aka, bu qancha bo'lib qoldi savdosi? 9.8.5 savdosi bo'lyapti. 11 baho qo'yapsiz, a? To'g'ri. Yashang. 9.8.5 million savdolari bo'lib turibdi. Boqma o'kizda ola variantlarini, saralarini ko'rsatib boshladik. Jaydari, paydari bir chekadan bugun bozorda ko'rsatamiz, xudo xolasa. Savdo bo'layotgan mollarni ham ko'rsataylik, xudo xolasa. Aka, ishingizga omad, savdoingizni bersin. Aka, yaxshimisiz? Qancha bo'lib qoldi? Sog'ingiz yaxshimi? Yaxshimisizlar? Sog'ingizmi? O'tgan bayramlaringiz bilan. Charchamanglar. Qancha bo'lib qoldi savdosi? 7 so'rayapti. Xo'p. O'zingiz qancha aytasiz? Bir 9 aytibordim dek. 10 dan o'tsa baraka bo'ladi deyapti. 7 million so'm hozirda savdosi bo'lib turibdi Alaparoda o'kizimizda. Ola. Kommentariyada yana yozyotmang Alaparoda. Mana bu tomondan endi Zokir akamizda o'kizlarini ham ko'rsatib o'tib ketaylik video davomida. Keyin yana boqma o'kizlarni boshqa variantlarini ham ko'rsatamiz. Bozorda katta sog' bo'lasiz. Yaxshisizlar. Kasiyamatlar. O'tgan bayramlarda. Mana boqma o'kizlar Zokir akamizni o'kizlari. Qani, kuzaymi? Sog'ingiz yaxshimi? Qanchadan bo'layotgan ekan boqmalar? Qanchadan? 15 milliondan baho qo'yilyapti. Savdolarichi? Har bittasi 3 million. Uchalasini bir joyda 39.5 million so'rab turishdi. Ya'ni 13 million, 13.5 milliondan quyuq suyuq 39.5 million mana shu 3 ta o'kizimiz bir joyda savdosi bo'lib turibdi. Mana. Ey, ketdimi mana u? Oybek. Rossiya ketdimi? Rossiyadan yozib yotibdi. Mana bulari kichikroq variantlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. Mu qancha bo'lib qoldi? Assalomu alaykum. Ha. Yaxshi, valki tildalarga salom aytib qo'ysa. Ey, bunisi qancha bo'lib qoldi? Sizlarda emasmi? Bo'ldi mana bu tomoni boshqa ekan. Aka, zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Yashang, gap yo'q. Ha, bo'ldi, hozir egasi kelsin, tushunadi. Navbatdagi boqma o'kizimiz 10 milliongacha savdolari bo'lib turgan ekan, Olaparoda o'kizimiz bu ham, bu ham. Tushyorganmi? Tushyormagan, ha, bo'ldi. Bo'ylari bor 1.20 bu o'kizimizda bo'ylari ham bor shoxdor o'kizimiz. Mana bu yoqda yana salgina boqilgan o'kizlar bor, ularni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Aka, qancha bo'lib qoldi savdosi? 10.5 savdosi bo'lib turgan ekan. Mana shu boqma o'kizimiz balani yaxshi semizroq o'kiz ekan. Mana endi qiziriqlik arab qishlog'ida
yigitlari Jo'rabek akamizda ho'kizlariga keldik do'stlar. Xo'p, Jo'rabek aka, qanchadan bo'lib qoldi bular? 15 million so'rayapti. 15 milliondan? So'rayapti, mana bular 2,5 million so'rayapti. Ikkalasi ikkita qorani bir joyda 27 million so'm, 27,5 mi? So'rab turishdi-da. Bo'ylari bor, 1.30 dan bo'ylari bor ho'kizimiz. Endi ho'kizlar. Mana bu mallamishi. 4 tani 40 so'rayapti. 3ta qora, 1ta malla. 4 alasi bir joyda 43 million so'm so'rab turishdi. Jo'rabek akamizda boqma ho'kizlarini, hammasi tish yorgan ho'kizlar, ha? 2ta tish yorgan ho'kizlar qo'rqmasdan boqaversa bo'ladi. Kunjalarini bosib-bosib bersangiz, endi bundan buyog'i yem deb yotdi. Kecha-yu kunduz uxlasa tursa yem deb yotdi bular. Boqaman deganlar uchun telefon nomer qoldiraman, mana shu ho'kizlar kerak bo'lsa. 97 536 2590 Jo'rabek akamizda telefon raqamlari mana shu akamiz bo'ladi. Bozorda ko'rsangiz ham kelib bemalol o'zimizda ishonarli akaxonlarimiz mollarni savdo qilib olsangiz bo'ladi. Aka, ishingizga omad, sog' bo'lasiz. Ana endi Arab qishlog'ida davomiy videolardan davom etamiz. Xo'p, G'anisher akamiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? G'anisher akamizda ho'kizlariga keldik. Pachka ho'kizlar. Mana bularni qarang, mana bular ham zo'r ho'kiz ekan. Quyoshga protiv turibdi bu mollar, shuning uchun salgina xira bo'lib qolyapti. G'anisher aka, mollar qanchadan bo'lyapti? 12 milliondan baho qo'yilyapti, yo savdosi bo'lyapti 12 milliondan. Bu ho'kizlar. Assalomu alaykum. Charchamasizlar? Yaxshimisizlar? Rahmat, o'zlaringiz yaxshimi? Ana bu tomonlari salgina kichikroq variantlari. Ko'rsatib o'tib ketaylik hammasini. Hozir undan keyin dehqonlardan ham videoni davom ettiramiz. Mol juda ko'p bozorda. Kelaveradi. Hali soatimiz xo'p, 6:30 bo'ldi. 8 gacha mol bozorga kiraveradi. 1.5 yoshormi? Ha? 1.5 yoshormi? Ha, yoshdan oshgan. Yoshdan oshgan mana o'zimizda jaydari o'qizchalarni ham ko'rsatayik. G'irt dehqonlardan 5.5 million so'm savdosi bo'lib turibdi. Mana shu boqma o'qizchamizda yoshidan o'tgan 1.5 yoshar ho'kizcha. 5.5 savdosi bo'layotgan ekan. Chista jaydari. Bobo qancha bo'lib qoldi savdosi? 7.5 savdo bo'lib qoldi. 7.5 ni bermadingiz. O'zingiz qancha aytyapsiz? 8 million so'm savdosi bo'lyapti. Beli uzun ho'kiz ekan bular ekan. 7.5 ga berilmayapti dehqon bobolarimizdan. Prosta bobolar jalba qilyapti. Videoni o'zlari to'g'ri bo'lisha olmayapti. Keyin bizdan xafa bo'lishyaptiki, biz videoga ko'rinmadik deb. Like'ni ko'proq bosamiz shu uchun do'stlar. Mana shuni izlab yurganlar videoni tezroq topish uchun. Bu baraka bo'ldimi o'sha ertalabdan? Skorni uring. Gazni bosing. Ha, chona ketdi. Qanchaga baraka bo'ldi? Bilmayman. Aka, 66. Ana, baraka bo'lgan joydan. 54 ga bunisi baraka bo'ldi. Qayerga ketyapti mollar? Sherobodga. Ey, gap yo'q. Barakasini bersin. Sherobodga ketdi bu mollar. Da, skorni. Aha, tire jon yegan noningga suyane. Joning chiqadi. Mana navbatdagi ho'kizimiz 9 million 400, 9 300 gacha savdolari bo'lib turgan ekan. Boqma ho'kiz. O'zingiz qancha aytyapsiz bobo? 10 million so'm baho qo'yapsiz. Chiroyli narx mana. Oldi qo'shisi yo'q. Chiroyli 10 million toza baho qo'yilyapti ho'kizimizga. Xo'p, navbatdagi ho'kizlarimiz olamiz bilan qoramiz 22 million so'm akalarimizda mana shu ho'kizlarni ko'rishingiz mumkin. O'zi qancha aytyapsiz? 12 dan 24 million so'm aytilyapti. 23 million so'rayapti. Ikkalasini bir joyda. Ikkita ho'kizimiz bir joyda 23 million so'm so'rab turishibdi. Xudo xolasa savdolari kelishtirib beriladi. Qayerda ho'kizlari? Qizirig'da akalarimiz mana ko'rib qo'yishingiz mumkin. Like ni bosamiz akalarimiz uchun. Nasib bo'lsa mana tanigan bilganlarda Umurzoq bo'laga salom. Umurzoq bo'laga salom. Umurzoq bo'laga eshityapsizmi?
Mana ki. Obunachilarimizning bo'llari biz uchun ham bo'ladi. Mana o'kizlarni bo'langiz sotayapti. Go'llatib. Zang mol bozor avjida. Qiziqqan nasib boramiz. Mana shu mol bozor savdo bo'lyapti. 73 dan yuqori bo'lsa, savdo qilib olasiz deb akalarimiz aytishyapti. Undan pastiga bitmas ekan. O'kizni sonra orqa tomonlardan ko'rsatamiz. O'kiz zo'r. To'z zamon ekan. Qancha bo'lib qoldi aka savdosi o'kichamizni? 85gacha bo'ldi. 85 gacha bordi. O'zimiz 10 million baho qo'yapmiz. 85 gacha savdolar bo'ldi. 1.10 dan balandroq 1.15 o'kizimizni bo'yladi. Endi dehqonlardan videolarni davom ettiraveramiz. Ey joni, sen so'ragan o'kizcha kelgan, narax. Enabal 7 million 800 savdosi. Gap yo'q mana. 7 million 800 dehqonlardan ha? Dehqonlardan videoni davom ettiryapmiz do'stlar. So'raganlar uchun 7 million 800 savdosi bo'lyapti, 1.5 yoshar o'qchamiz. Bu tomonlarga mollar bor. Uni aytamiz. Aka qancha bo'lib qoldi o'qchamiz? 8.5. Chiroyli narx bo'pti ha? 10 million so'm baho qo'yapmiz. Hech gap yo'q. Pachka bo'lsin, buzilmasin. To'qqizlar bo'lsa baraka bo'ladi. O'ynab kulib dehqonlardan. Chiroyli narxlarda. Dehqonlar aytyapti. Mana ho'kizimiz tiyormagan hali. 1.5 yoshlardan. 1.5 yoshda ho'kizimiz sachlari badani zo'r. Xudo xolasa, mana shunday mollardan olib boqsangiz baraka topadigan mol. Ey, bitta uzildi. O, bratan. Egasini topib ketaman deyapti. Voy, ehtiyot bo'lasiz. Mana bu yerda boqma o'kiz. Arab qishlog'ida G'anisher akamiz, Bobur akamizni aka-ukalarni ho'kizlari. Xo'p, qanchadan bo'lyapti bular? 86 dan so'rayapti bir joyda. Bir joyda, nechta? Alla men aytdim. 8 ta? 8 tasi bir joyda. 86 dan olamiz deb savdo bo'lyapti. 9 milliondan bo'lsa baraka bo'ladi deb akalarimiz aytishyapti. Voy, yangi boylar. 9 milliondan baho qo'yilyapti. 8 ta o'qishingiz. Assalomu alaykum. Peterdan ko'rsatardik sizni biz. Aha. Bunaqlar bir Anvar, Banvar va Nuri degan bachalarga salom aytib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi, mana bunday qilamiz. Agar ko'rinaman desangiz mana. Ey, assalomu alaykum. Anvar, Nuri hammalarga salom aytayapman men. Zang bozordan. Mana Zang bozordan. Yaxshi. Tanigan bilganlar salom yo'llatmoqchi aka, joni sog' bo'lsin. Mana shuni ishqiboz akalarimiz bor. 9 milliondan xullas baho qo'yilyapti. 8 million 600 dan 8 tasi bir joyda so'ralyapti. Mana shu o'kizlarimiz berilmayapti. Bo'ylari biri 20 dan bor, biri 15 dan pastlar. O'kizlar. Realni bo'layotgan savdolarni so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapti. Realni savdolari deb. Savdo chiqaveradi asosan. Mana mana shu o'kizchamiz 7 million 200 bo'lib qopti savdosi aytishlari bo'yicha. Kichik o'kizcha. Aka yaxshimisizlar? Qanchadan bo'lib qoldi savdolari? Savdolari. 12 million 800 ikkalasi bir joyda. O'kizlar bo'yi 1.10 dan bor, o'kizlarimizda 12 million 800 savdosi bo'lib qopti. Bu qancha bo'ldi aka? 68. Bo'l tushirdik bu yerda. 68 savdosi bo'lyapti. Mana o'kizchamiz narxlari. Ya, charchamasizlarmi? Yaxshimisizlar? Qanchadan bo'lib qoldi o'kizchalar? 2.15 bilan so'rayapti. Ikkitasi bir joyda 7.5 dan 15 million so'm so'rab turishibdi. Boqma o'kizchalarda 2 yoshga to'lmagan, tish yormagan variantlari. O'zimizda jaydari mollar do'stlar. Mana ora-orada aytib o'tib ketyapmiz zotlarni, hammasi jaydari mol bular. Qancha berasiz? 15 million. O'zlaringiz qancha aytyapsiz? So'raydigan bo'lsa 16 bo'lsa, gap yo'q. 16 million bo'lsa baraka bo'lar ekan, 15 millionga berilmayapti. Demak, 15.5 larga bitadi. Mana boqmalarda keyingi variantlari 85 savdosi bo'lyapti qoramiz.
olamiz 87 savdo bo'lyapti. O'zimizda akaxonlarda ho'kizlari bo'ylari 1.15 dan 1.20 dan bu ho'kizlarning bo'ylari. Savdolar realni bo'lgan savdolarni sizlarga aytib o'tib ketyapmiz. Gavi mana 64 savdosi bo'lyapti kichik ho'kiz mana. Tanigan bilganlar gavi yo'q. Oling degan joyini olamiz. Bu ho'kizlar kimdan ekan? İlhom akadanmi? Gap yo'q, İlhom akam to'ldirib taylabdi-ku mana. Pachka qilib ho'kizlarni hammasi quyoshga protiv tushiryapmiz, iloji yo'q, mollar shunday turibdi. Salgina quyosh molni qirab qo'yapti. Mana ho'kizlar. Zo'r ho'kizlar, İlhom akamiz termiz namunadan terib ketdilar, hozir o'zlari kelsa kelyapti. So'raymiz aka, charchamayapsizmi? Sog'ingiz yaxshimi? Gap yo'q, ko'ringlar. 20 million so'm baxt qo'yapti. Qora bilan olanimi? Qora bilan olamiz. 20 million so'm Shahboz akamiz, Shavkat bobomizning o'g'illaridan. Shoshmang aka, o'tib ketay. Mana shu qoramiz bilan olamiz bir joyda 20 million so'm baho qo'yilyapti. Savdolar qancha bo'ldi? 9 milliondan 18 million so'm savdosi bo'lib turibdi bu ho'kizlarimizda. Ko'rsatib o'tib ketay. Aka, savdosi qancha bo'lib qoldi? 8 million so'rayapti. Bermadingiz. 10 million so'm baxt qo'yapti. Nasib bo'lsa mana 8 million so'mga berilmadi, 10 million so'm baxt qo'yib turibdi. Xudo xolasa 10 milliondan kami bor kelishtirib beriladi. Ketdimi, qanchaga ketdi? 86 dan baraka bo'ldi. Ho'kizlarimiz 8 ta ho'kiz bir joyda baraka bo'ldi, uni ketdi. G'anisher akani, Bobur akani ho'kizlari. Ketdi. 100 dan berdi. 8 million 600 dan. 8 million 500 gacha tiyormagan boqma o'tkaz. 4 yosha? Ho'k-ku bu nima? O'smaganmi? Sigir bo'lsa o'shda tug'ardi. 4 yosha o'tkaz ekan 86 savdosi bo'lib qopti. Unisimi? Mana qora ho'kizimiz 7 million 600 ga baraka bo'libdi. Bo'ylari bor, 1.15 bo'yi bor. Qora ho'kiz boqma tushyorganmi? Mana qorasi. Bo'ldi. Mana boqma ho'kiz. 8 million 200 bo'ldimi? 8 million 200 savdosi bo'ldi. O'zingiz qancha aytyapsiz? 10 milliondan kami bor. Kelishtirib beriladi. Mana boqma o'kiz. O'kizni oldiga turing. Mana. Barakasini bersin, sog'ing. Mana bu o'kizimizni tushiray. Qancha bo'ldi aka? Savdosi? Savdosi 11.5 bo'lib qoldi. Yaxshimiz aka, sog'ingiz yaxshimi? Qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga? 14 ga ikkalasi bir joyda baraka bo'lgan joy. Tutib taylaydi bozorda hozir. Mana 11.5 savdosi bo'lgan molimizni yana ko'rsatamiz. Bunisi qancha bo'ldi aka? 1 million 800 ming so'rayapti. 10 million 800. Mana bu ho'kizimizda 10 million 800 bo'yi 1.20 bor, beli uzun ho'kiz boqma. Nasib bo'lsa yana ham boqsa bo'ladi bularni. Chop chiqib boqish kerak, yem bo'lsa-ga ketaveradi. Dehqonlardan 10 million 300 savdosi bo'lib qoldi. Mana bu boqma ho'kizimiz bo'yi 1.30 bor ho'kizimizda. Hozir orqa tomonlardan iloji bo'lsa ko'rsatib o'tib ketamiz. Hozir nariyoqda semiz ho'kizlarni ham aytamiz. Bu qancha bo'lib qoldi aka? 95 million. Savdosi? Bermadingiz-a? 11 baho qo'yapsiz. 11 million so'm baho qo'yilyapti. 95 gacha savdolari bo'lib qopti. Bu boqma ho'kizimiz. Bu tomonda yana boqma ho'kizlar bor. Bir o'lcham qani. Aka qancha bo'lyapti savdosi? 11 million. 11 ga bermayapsiz. O'zingiz qancha aytyapsiz? 14 million deyapti. Gap yo'q. 14 million so'm baho qo'yilyapti. 11 milliongacha savdolari bo'lib turgan ekan boqma ho'kizimiz. Aka, aka, olatqon bor. Aka, savdolarni bayramlar. Mana bu yoqda semiz ho'kizlar bor. Endi semiz ho'kizlarga
narxlarini aytib o'tib ketamiz. Mol boqayotganlar va qiziqadiganlar uchun prosta gazagiya do'stlar. Mana mana bu Alloh o'kizimiz. Qancha o'qitdi mana u? 14 millionga berilmayapti-ya. Boqilgan semiz o'kiz. 14 million so'mga berilmayapti. Savdosi bo'lib turibdi. 14 million realni bo'layotgan joylar. Bo'ylari bor 1.20 semiz o'kiz. Toza zamonlar. Çok. Mana, mana shu. Turi. Boqma o'kizimiz ikkalasi bir joyda. İkalası bir joyda 20 milyon 400 000 so'm savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti-ya. Bermayapti. Bermayapti. O'kizlar, bo'yindor o'kizlar. Egasini ham olib qo'ying mana mana. Mana hozir olamiz. Mana o'kizlar. Shunday. Yaxshimisiz? Charchamang. Ola kimdan ekan? Ola o'kiz. Allah o'kizi mana zo'r ekan bu Allah o'kizimiz ham hozir egalari bo'lsa narxlarini aytib o'tib ketamiz. Xudo xolasi. Allah o'kiz kimdan aka? Ola. Egasi shu yerda yuribdi. Qayergadir yuribdi. Mana bu yoqda yana boqilgan semiz o'kizlar bor ekan. Kimdan ekan o'kizlar? Yaxshi narsa. Mana bular. Sizlardanmi? Ha, bu yoqdami? Qancha bo'lyapti uchalasi? Ha, bittasi. 5 million deyapti. Ularning o'zi 15 milyon so'm aytilyapti savdochi. 12 milyon. 12 milyongacha savdolari bo'lib turibdi. Mana shu ho'kizimiz, Alloh ho'kizimizda. Nari yaq kimdan ekan? Buni bilmaysa, sog' bilasizlar. Alloh ho'kizimiz 14 milyon 200 bo'libdi savdosi boqilgan semiz ho'kiz. Mana bunimiz 16.5mi? 16.5 ga berilmayapti. Boqilgan semiz ho'kiz bu ham. Olanimi? 14.5 olamiz ekan. Mana bunimiz 16.5. Semiz o'kizlar. Sizlarga